Xo'p, garantiya, xudo xohlasa garantiyalik bo'g'oz mollar 40 kunlagan nasib bo'lsa tug'adi birinchisini. 150 dan. Katta nasib ekan ha bu. Hozir shuni oldan. Shved molli haqiqiysini manaman degani seriyoznisini qilaman deganlar uchun bugungi videomiz foydali bo'ladi degan umiddaman. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar hamda chorva ishqibozlari bizni uzoq va yaqindan kuzatib borayotgan YouTube tomoshabinlarga. Bugun 14-iyul sanasi lesi 2024-yil biz Qashqadaryo viloyatida yana Yakkabog' tumanida biz hurmatli tomoshabinlar bugungi videomizda mana shu sotiladigan shved birinchi va ikkinchi qoringa bo'g'oz sigir va g'unochilarni video abzorini qilib ko'lakiguncha ko'rsatib narxlari bilan tushuntirib beramiz hurmatli tomoshabinlar. Kichik bir mehnatimizni qo'llab quvvatlaysizlar degan umiddaman. Videoga bir dona like tugmasini bosib qo'yamiz hurmatli tomoshabinlar. Bir donagina like tugmasini bosib qo'yamiz. Biz Yakkabog' tumanida stansiyasida biz hurmatli tomoshabinlar. Hammasini hozir olib chiqib ko'rsatib beramiz. Akrom akamizni minimal fermasida biz. Akrom aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ishlaringiz yaxshimi? Charchamayapsizmi aka? Zo'rmisizlar. Yaxshimi? Ha. Xudo xolasa narxlarini yo'llarda qilib berasiz aka? Ha, xudo xolasa yo'lda qilamiz. Mana bu naslilik shved buqa ham bor, sotiladi bu ham akalar. Privizno chista mana. Hurmatli tomoshabinlar, mollarni sifat darajasiga yaxshilab baho va e'tibor beramiz. Bitta hozir videoga ko'rsatib, ma'lumotlari bilan aytib beramiz hurmatli tomoshabinlar. Hammasi zo'r, toza shved akalar. Xo'p, bu yerda 3-4tasi Asqar akani naslchilik mol fermasidan ham chiqqanlari bor. Xo'p, Akrom aka bitta-bitta o'tkazib ko'rsatib beramiz, ha? Hurmatli tomoshabinlar, videoga like bosib qo'yamiz, mana ulki masa, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Bilaman, yelin sop qolgan bizni. Ha, har xillari bor. Xo'p, garantiya, xudo xolasa garantiyalik bo'g'oz mollar hammasi o'zi apparatidan o'tgan. Hammasi o'zi apparatidan o'tgan toza mollar. Birinchisi kasali yo nima? Bo'ldi, hozir boshlaymiz akalar. Toza mollar. Men seni ochib ko'rasam. Mashalloh, ko'z tegmasin, barakasini bersin. Soni 10 ta. Xo'p, 9 tasi birinchi qoringa xudo xolasa bo'g'oz, bitta mana shunisi ikkinchi qoringa 7 oylik bo'g'oz ekan, ikkinchi qoringa. Qolgani hammasi birinchi qoringa. Hozir hurmatli muxlislar, videoni to'liq tomosha qilamiz. Bittalab kameradan o'tkazamiz hammasini. Video tagida fikr mulohazalaringizni qoldirasizlar kommentariyada, videoni oxiriga podrelsa qilinglar. Olib keling aka. Xo'p, mana birinchisi akalar. Bo'yi 140 sm kelib qoladi g'unojinni. Birinchi tug'ishga necha oylik Akrom aka? Bu 3 oylik bo'ldi. 3 oylik, hammasi apparatdan o'tkazilgan. Hurmatli muxlislar, videosi ham bor, Telegramlar tashlab beradilar. Ana bo'g'oz. 3 oylik dedingiz, ha? 3 oylik. Ko'ringlar hurmatli obunachilar. Privizno kelgan ekan onasini qornida. O'zlaringiz tanlab, xudo xolasa telefonlashaverasizlar. Soni 10 ta. Ko'ringlar. Keyingisi o'tamiz, ha? Yuvoshligi zo'r. Yemmoyot. Yuvosh, birinchi nuqsoni yo'q mo'ldi. Birinchi joyida nuqsoni yo'q. Xohlasa doktori bilan kelsa ham bo'ladi, xohlagan odam. Yemmoyot nima qilsa bo'ladi? Bo'ldi, tushunarli. Hop, chiqing aka. Ikkinchisi hurmatli obunachilar. Necha oylik bo'g'oz Akrom aka? 2 oylik bo'g'oz. 2 oylik? 2 oylik bo'g'oz, ha? O'zi badanlari yaxshi bo'lgan, aniq olgan mollar. Bular aslida o'zi yechiqqa o'rgangan, ipni birinchi bora ko'rishi. Shuni ham hisobga olasizlar-da. Uttayam sifatli, ko'z tegmasi, endi maqtanishga emas.
Hali arqonga bular o'rganmagan, hurmatli obunachilar, shuni ham e'tiborga olasizlar. Ikki oyli bo'g'oz, birinchisi nasib bo'lsa. Hurmatli tomoshabinlar, mollarning ichidan bitta mana shunisi o'zi qilinmagan, lekin nasib bo'lsa qochgan, o'zi ham qildirib, tekshirtirib beradilar. Mana hammasi o'zi qilingandan keyin bitta mana shunisi keyinchalik qochgan ekan. Uje vrach ketib bo'lganda, uni necha kundan keyin qochgan. Avvalambor nasib bo'lsa, bu qochgan bo'lishi kerak, faqat mana shunisi noma'lumroq. Ha, videosi ham bormi qochgan kunni? Ha. Buni ham tekshirtirib beradilar akalar. Mana. Bittasi mana shunisi video qilinmagan, o'zi qilinmagan, qolgan hammasi o'zi qilingan. Ha, ipga o'rganmagan ekan. Ha, bo'ladi, yechib qo'ysangiz ham bo'ladi. Yechib bitib, oldinga bo'lsangiz ham bo'ladi. Yura, bunda tura. Faqatgina bitta mana shunisi. Qolgan 9 tasi apparatda o'tgan bo'ladi-da. Birinchisi gapi ham Akrom aka? Ha, bu. 40 kunlarga tug'aygan. Hurmatli obunachilar, 1 oydan sargina ziyodroq vaqtda tug'aygan. Xudo xolasa birinchisini katta buqadan qochgan, uni rasmini ham videoni oxiriga ko'rsataman. Hurmatli obunachilar. Mana. 40 kunlarga tug'adi. 7,5 oylik bo'g'oz bularmi o'shanda? Ha? 7,5 yo 8 oylik bo'g'oz bo'ladi. Suskalar emas, joy-joy, dona-dona. Shunday bo'ladi, bir bittasi katta, bittasi kichkina emas. Suskalar ham joy-joyida. Yo'li tushunarli. Mana shuni ham bo'yi 140 chiqib qolsa kerak. 140 sm. Hali darshi o'sib o'zgaradi bular. Biz keyingilarni olib chiqadilar. Ha, bu ham yaqinga, xudo xolasa turish kerakda. O'sha atrofda-da. Ha, bu ham shu 35-40 kunlarga tug'aygan. Uzoq 50 kun, uzoqi, maksimalni. Ikkalasi oq bilan bir kunda qochgan. Ha. 140 dan kam emas buni bo'ylari. Yurg'azing-da bir aylantirib. Mana akalar, hurmatli tomoshabinlar, ko'ringlar. 40 kunlagan nasib bo'lsa tug'adi birinchisini. Bu hozir 5-inchisi bular. 5-inchisi akalar. Screenshot qilib Telegramga uni tashlasanglar, savdolashib baribir oldidan kelib savdo qilgan boshqacha, molni ustiga pul qo'ygan boshqacha. Hurmatli obunachilar, tartib soni bo'yicha 6-inchisi chiqibdi mana. Oltinchisi. Tur oylik bo'g'oz ekan, birinchisiga nasib bo'lsa. Bo'yi baland ekan, 150 ga yaqinroq. Ipga o'rganmagan, shunisini ham e'tiborga olinglar, arqonga bilan o'rganmagan. Mana uncha cho'chitmadik. Tur 150 kilolar kelib qoladi, ha, Akrom aka? Tirik vazn. Tur oylik bo'g'oz. Boylab qo'yinglar sherga. Bir 150 santimetrga yaqinroq, 450 kilodan kam kelmaydi tirik vazni. Olti yo 7 oylik bo'g'oz birinchisiga, 6-7 oylik orasida. Ko'ringlar mana. Akala, 135 santimetrlar keladi bu yer.
380 kilogramlar tirik vazni. Asqar akani mol fermasida ekan mana shunisi. Ha, bo'ladi, qo'yib yorsangiz ham bo'ladi. Ha, 6 ta 7 toyli orasida. Bu ham turalik, dirizmi? Yo'q. Bu turalik. Turo yo turaramonlik bo'g'oz ekan. Hurmatli obunachilar. Ko'ringlar. Turo 4,5 oylik bo'g'oz, birinchisiga nasib bo'lsa. Tur oylik bo'g'oz, bo'ylari 145-150 santimetr keladi, hurmatli obunachilar. Yana ham qaytarib o'taman, arqonga bular o'rganmaganda, shuni ham hisobga olasizlar. Top toza mollar akalar. 100 yillikdan ballarroq ekan. Katta narsa ekan ha bu. Bitta qo'lni ichkariga, hozir uni ham olib chiqamiz. Qaysi bu ha? To'r oylik bo'g'oz ekan. To'r oylik bo'g'oz. Mana akalar oxirgisi. Bo, 155 santimetrlar bo buni bo'yi. 500 kilodan kam emas bu. 550 ham kelishi mumkin, indamay. 550 kilogram tirik vazniga 160 santimetrlar bo'yi bo. 160 ga yaqinroq. Bu necha oylikdir aka, Akrom aka? 7 oylikdan o'tgan ha? 7 oylikdan o'tgan. Ha, shu yurdiringda. Ikkinchisiga bu. Ikkinchisiga. Ikkinchisiga. Tippa chiqarib bo'ylab qo'ysangiz ham bo'ladi. Haydang. Hurmatli tomoshabinlar, mana ko'rsatib beramiz. Endi narxlarini hozir aytamiz. Narxlarini aytamiz hammasini. Kelishlarda hali, hurmatli obunachilar. Keyin aytgancha, mana shunisi, mana shu oxirgisini o'ziga egiz bo'lishi mumkin degan ekan veterinar. Egiz tug'ish ehtimoli bor. Egizi o'ziga ko'rsatganlariga veterinar shuni degan ekanda. Akrom aka narxlarini aytaring, endi biladi. Narxlar aka. Hurmatli obunachilar, qaranglar, mana shu ikkovi boya ko'rsatdik. 8 oylikdan bo'g'oz ekan, 28 milliondan kami bor. O, bulari 2-3 oylik ha? Bo'g'oz. 20 dan kami bor. 20 milliondan kami bor. Faqatgina bir mana bunisi gumonroq ha, aka, shunisi. Mana shunisida. 20 milliondan kami bor bularniki. 2-3 oylik bo'g'oz bulari. Hozir boylarlari qolli. Ularni ham hozir bitta-bittalab aytamiz akalar, narxini. Baribir Allohdan kelib ko'rgan boshqacha. Ha, bo'ldi. Hurmatli obunachilar, hozir mana bu ikkovini aytmadik, buni aytmadik. Hop, uchovi ham 28 milliondan dirizmi? Ha, bular 4 oylikdan, bu 7 oylik. 28 milliondan kami bor. Har biri. Mana bunisi. Bu ham 28 dirizmi? Bu ham 28 million so'm kami, bu 7 oylik. 7 oylik agar. Mana bu ikkov 4 oylik, ana men aytaman. Eslaringizdan chiqmasin. Xo'p, bu 4 oylik bo'g'oz. Birinchi tug'ishga nasib bo'lsa 32 million kami bor. 150 dan kam emas buni bo'yi.
to'raylik g'oz 20 32 deraza buni. Ha. Qiziqishga metr olib qo'yaymi? Farq yo, mayli. Keyin oxirgisi akalar mana 155 yo 160 sm keladi. Ikkinchi tug'ishga 7,5 oyligimi bu g'oz. 35 million so'm kami bu akalar. 35 million so'm ikkinchi tug'ishga 7 yo 7,5 oylik bu g'oz. Ikkita tug'ish ihtimoli ham bo'lishi mumkin. Egzak. Ko'ringlar akalar, aytilgan narxga sotilmaydi. Baribir kelib, mana bu mana shu fermachaga, fermaga kelib, mol realni jazman savdo qilib, ustiga pul qo'yish boshqachada uzoqdan so'ragan bilan ham. Yana ham qaytarib o'taman, bu narsani men doim aytib o'taman videolarimda. Molni ustiga jazman realni tortishib savdo qilib, pul qo'ygan boshqacha. A? 155 ha? 3-4 santimetr da ba? 151, 152 bo'ladi. Keyin buqani ham ko'rsatadik aytgancha. Hozir nasllikka sotilayotgan buqani ham mana shu buqadan ham qochgan, keyin bir ikkitasi sementallardan qochgan ekan. Kesaklar hammasini qaysi-qaysini qochganini. Keyin yana bitta zo'r buqa bor, uni ham rasmini videoning oxirida ko'rsataman. Ana shundan ham qochganlar bor. O'zi aksariyati o'shanisidan qochgan. Mana. 145. 145 ha? Omadsiz deb ishsin, aka. Haloliz bo'lsin. Mana ham zo'r ekan lekin. Aka. Mana buni o'ynash yopdi-da bu. Video sal kechiroq tushdi-da, mollar to'qroqda qo'ng'iroq svetda ko'rinibdi. Mana buni sal qo'ng'iroq, qolgani hammasi ochmanlar, akalar. Videoga balkim sal to'qroqday ko'rinadigan bo'lishi mumkin ranglari. Mana bunisi qo'ng'irroq, sal qolgani akalar chista manlar, mana ko'rib turibsizlar. Buqani ko'rsataylik aka. Sotilayotgan nasllik buqani mana zo'rini olaman deganlar bo'lsa akalar. Ja mana bu aytibdilar sotib qolayotgan darajaga emasman deyaptilar. Puli chiqsa sotaman deyaptilar. Qopla beradi, qopla beradi akalar. Hali yosh. Mana shu buqa, bu ham chista привезной deyaptilar akalar. 100% sog'lom chopadi, 100% chopadi, hali navqiron. Hurmatli obunachilar, ochmanlar, qo'ng'irmas. Akalar, narxini kelishamiz deyaptilar, realni oluvchilar bo'lsa murojaat qilasizlar. Mana man degan zo'r bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin deylikki. Mana. Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumani stansiyasida biz Akrom akani minimal fermasida. Xudo barakasini bitsin mana. Xullas obunachilar, video foydali bo'ldi degan umiddaman. Videoga like bos qo'yamiz, kommentariy yozib qo'yamiz o'zlaringizning fikrlaringizda, meningizda. Narxi kelishiladi, ikkitasi ham bir joygami, optim olaman desam ko'riladi, donalab olaman desam ko'riladi. Hurmatli obunachilar, mana buqa qidirib yurganlar ham bo'lsa mana kelishlar nasibsa murojaat qilasizlar akalar. Videoni podletsa qilib qo'yinglar. Do'sti birodarlaringizga videoni yuborib qo'yinglar. Mana ko'rib mazza qilishsin. Hurmatli tomoshabinlar, men buni ham aytish esimizdan chiqibdi. Aka. Tuyoq chaqlaydigan narsa. Uskuna deylar meni. Stanok ha. Sotiladi bu ham. Tayyor, hamma qulayliklari bor. Sotiladi.